Andijon City. Mana to'y bo'lak, bir balolar, bir balolar bo'lar shekilli. Nima bor bo'lar shekilli? To'y bir balolar bo'lar shekilli. Bilmayman, lekin haligi Navro'zga qilib odamlar bunday aylanib yurgani qilishuvdi o'zi buni aslida. Ko'rganimizda Navro'zga ancha bo'lib ketdi-yu, ketgan. Endi bilmadim nima bo'larkan endi bu yerda. Endi balki yangilam Navro'z bor. Endi prosta hali aylangani. Вообще zo'r joylar ekan. Mening telefonim kamerasi yaxshi olmayapti-da, shuning uchun. iPhone kerak shunaqa joylar. Ha. Hamma yoq surat.